Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi yoysimon bugil protezlarini zamonaviy fiksatsiyalash usullari. Hozirgi zamonda bugil protezi juda ko'p qo'llanilmoqda. Ularni zamonaviy stomatologiyada ko'p qo'llanilish sabablari, ularni tayyorlashda ishlatiladigan hozirgi zamon xomashyolar, sifatli yangi xomashyolar yordamida estetik jihatdan chiroyli, yengil va metal qismlari ko'rinmas qilib yasashni imkonini beradi. Bunday protezlar bemorlarga eksploatatsiya, ya'ni uni ishlatish, qo'llash va gigiyena jihatdan qulayligi bilan ajralib turadi. Ma'ruzamiz maqsadi bugil protezini tayyorlash bosqichlarini o'rganish, bugil protezlarini tayyorlashda zamonaviy xomashyolarning o'rnini bilish. Bugil protezlarda zamonaviy fiksatsiyalash, yoyli fiksatsiya tizimi. Bu yerda ko'rib turganimizdek, protez bugil protezini yoyida tugmachalar joylashgan bo'ladi va o'sha tugmachalar orqali protez ostidagi qismida mana shu ma'lum bir tugmachalar uchun joy ajratilgan bo'ladi. O'sha tugmachalar orqali qulf kaliti, ya'ni zamok tarzida fizik fiksatsiyalar jarayoni yuzaga keladi. Bugil protezlarni zamonaviy fiksatsiyalashdan yana bir usuli teleskopik tizimda fiksatsiyalash. Bu yerda bugil protezi bugil protezida joylashgan koronkalar bo'ladi, sun'iy qoplamalar va bemorning o'zini tabiiy tishlarida yasalgan sun'iy qoplamalar yoki o'zakli shtiftlar joylashgan bo'ladi va ular yordamida sement orqali fiksatsiyalash yuzaga keladi. Bunday turdagi protezlar olib qo'yilmaydigan turdagi protezlarga kiradi. Chunki bu yerda sement bilan qotirish jarayoni orqali fiksatsiyalash yuzaga keladi. Bugil protezlarni zamonaviy fiksatsiyalash usullaridan yana biri magnitli tizim. Bu yerda bugil karkasida o'rnatilgan magnitlar orqali fiksatsiyalash yuzaga keladi. Bundan tashqari zamonaviy usullarga yana implantlarga fiksatsiyalash tizimini kirgizish mumkin. Bu yerda yoyli birinchi bugil yoyi hosil qilinadi. Buni yana zamonaviy adabiyotlarda balka sistemasi ham aytiladi. O'sha balkani ustiga, yoyni ustiga yana protezni bazisi o'rnatiladi. Va shunda fiksatsiyani o'zi juda ham sifatli bo'ladi. O'sha bemorni o'ziga fiksatsiyalashni o'rgatsa, o'shanda protezdan chiqishi juda ham katta muammo bo'ladi. Implantlarga fiksatsiyalash tizimi bu yerda ortopedik usuldan tashqari yana xirurgik usuli bor. Birinchi o'rinda 4tadan 8tagacha bo'lgan implantlar o'rnatiladi. Bundan keyin esa uni ustiga ortopedik yoy yasaladida va o'sha yoy orqali protez bilan o'rtasida fiksatsiya jarayoni yuzaga keladi. Ya'ni birinchi yoy o'rnatilsa, uni ustiga keyinchalik bugil protesiga qolib olinadi va alohida protez yasaladi. Attachmentlar tizimi. Bu yerda ko'p adabiyotlarda qulf kalit tizimi ham deb aytiladi. Bu yerda fiksatsiyalash jarayoni sun'iy qoplama orqali yuzaga keladi. Sun'iy qoplamada birinchi o'sha o'rnatilgan joy bo'ladi sun'iy qoplamada. Ekvator qismida bo'lishi mumkin. Yoki ekvatordan kesuv yuzasigacha bo'lgan qismi bo'lishi mumkin.
O'sha xususiylashtirilgan joyda alohida o'rindiq bo'ladi. O'sha o'rindiq orqali bugel protezidagi yoylar fiksatsiyalanadi. Ya'ni o'sha bugel protezidagi yoylar o'sha o'rindiqqa joylashib, qulf kalit tizimini hosil qiladi. Bunday turdagi tizimni afzalligi bu yerda fiksatsiya jarayoni juda ham sifatli bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni bu og'iz bo'shlig'ida chaynash jarayonida protez juda ham qattiq o'rnashgan va protezdagi vertikal va gorizontal nagruzka butun yoy bo'yicha tarqaladi. Qulf kalitli tizimlarning ijobiy tomonlari. Chaynov bosimi tish ekvatori bo'ylab teng taqsimlanishi. Ularning tayanch ushlab turuvchi klamer ga bo'lgan yopishish, ya'ni fiksatsiyalash tizimi sifatliligi va ishchi qismi klamerlarni remont qilish ham mumkinligi. Demak, klamerlar bilan agar biror narsa bo'lsa, sinsa yoki ortopedik stomatologiyada yana metalda charchashi degan tushuncha bor. O'sha bugel tizimida ma'lum bir vaqtdan o'tgandan keyin metalda charchashi yuzaga kelsa, o'sha klamerlar sohasida sinish yuzaga kelsa yoki deformatsiya o'zgarish yuzaga kelsa, o'sha joylarni remont qilish mumkin, ya'ni tuzatish mumkin. Qulf kalitli bog'lanishlarning tasnifi. Bu yerda rasmda ko'rsatilgandek, tugmachali tuzilmalar orqali fiksatsiyalanish yoki ma'lum bir alohida kichik bo'shliq tufayli qulf kalit tizimini hosil qilish. Bugel protezining klinik va laboratuvar bosqichlari. Klinik etaplardan boshlaymiz. Klinik etaplarida shu bemor subyektiv ma'lumotlari to'ldirilgandan keyin obyektiv ko'rikka o'tiladi. Bemor og'iz bo'shlig'i tekshiriladi. Tishlar va tish qatorlari baholanadi. Protez turini tanlaydi vrach-ortoped va protezlash rejasini tuzadi. O'sha protezlash rejasida qaysi tishlarni davolash kerak, qaysi tishlarni charxlash kerak, qaysi tishlarni bugel proteziga tayanch sifatida olish kerak, mana shularni hammasini tahlilini qiladi. Tahlil qilgandan keyin, tishlar davolangandan keyin, og'iz bo'shlig'i sanatsiya qilinganidan keyin bugel proteziga yuqori va pastki jag'dan qolip olinadi. Biz bilamizki, bu yerda ikki xil qolip bo'lishi mumkin, yordamchi va asosiy ishchi qolip. Bundan tashqari prikusni registratsiyalash kerak bo'ladi. O'shanda mana shu ikkita qolip va prikusni registratsiya qilishdan keyin bu qoliplar laboratoriyaga registratsiyalash yana bu markaziy okkluziyani aniqlash deb ham kelishi mumkin. Klinik etaplardan yana bugel karkasini o'sha texnik tayyorlagandan keyin og'iz bo'shlig'ida tekshiriladi. Hamma joyi parallelmi? Og'iz bo'shlig'ida xalaqit beradigan temirda o'sha karkasda tomonlari yo'qmi? O'sha karkasda agar xalaqit beradigan joylari bo'lsa, o'shani korrektirovka qilinadi o'sha joylari. Va vrach e'tibor beradi shu kamchiliklarga, agar kamchiliklar bo'lsa. Bugel konstruksiyasini og'iz bo'shlig'ida o'lchab ko'rish va bugel protezini topshirish. Demak, tayyor bo'lgan bugel protezini bemor og'iz bo'shlig'iga qo'yib, korrektirovka qilib, balandliklarini tekshirib, bemorda agar noqulayliklar bo'lsa, agar o'shalarni
qilib, keyin topshirish. Laboratoriya etaplari. Modellar qo'yib tayyorlash, vosk bo'lishchalarini tayyorlash, modellarni akkreditatorga o'rnatish, modellardan dublikat yasash, tayanch modelini yasash va termoximik obrabotkasi va uni termoximik obrabotkasi. Modelda vosk orqali bugel karkasini modellirovka qilish. Karkasni litsioga qo'yish, karkasni obrabotka qilish va voskdan yasalgan bazisni yasash, sun'iy ichlarni tanlash va o'rnatish. Ularni polimerizatsiyalash, polirovka va shlifovka qilish. Bugel protezini yasashda qo'llanadigan xomashyolar va qurilmalar. Bu yerda vosk, to'g'ri nakonechnik, frezalar, silikon massasi, litsio qiladigan pechka va polimerizator. Model quyish okklyuzion bo'lishchalar bilan mumli bazasi tayyorlash va akkreditatorga o'rnatish. Klaymer yelkasini frezirovka qilish. Bu уже bizda laboratoriya etaplari rasmda ko'rsatilgan. Bu parallelometrga o'rnatish. Duplikat modelda yasash bosqichlari. Duplikat modelda hosil qilish. Bugel karkasini modellashtirish, ya'ni modellirovchi voskda mana shunday karkas, mana shunday holatda yasaladi. Karkasda kruchoklari, tayanch ushlab turuvchi elmoqlari boshqa rangda va karkasda o'zi boshqa rangda. Voskli karkas keyin litsioga almashtiriladi va mana shunday metallli karkas hosil qilinadi. Karkas qayta ishlanadi. Polirovka, polimerizatsiya, polirovka va shlifovka qilinadi. Sun'iy ichlar teriladi, tanlanadi va teriladi. Protez gipslanadi va polimerizatsiyalanadi. Polimerizatsiyalangandan keyin kuvetadan olib polirovka va shlifovka qilinadi. Va tayyor bugel protezining ko'rinishi mana shunday holatda bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.